Deyapsan? O'zbekcha gapir. Qarri tilliq deyman. Tilliqni bilasiz nimaligini? E xudoyim, qosh bermaganda sengachi naq ketmon bo'lib qolarsan. E. Ketmon ko'rganmiz, bashariga qo'yda urishaysan. E. Shunaqa Mo'mayingiz odam ko'rganmiz. E. Nima bunaqa mong qilib gapirasan? To'g'ri gapir. Sen qanaqa biling? Ana assalomu alaykum, ketmon bashara deyapman. Yo'q, o'zing basharangga qara, undan ko'taga sikay mangal bashara bo'lib yotibsan. O'zing basharangga qara. Ke, xalqdan so'raymiz, kim chiroyli ekan. Xalqdan so'raymiz. Ha. Ana efiringda o'tirgandan nima qilaman so'rabman. Man hamma o'zini biladi kimligini. Hamma o'zini qanaqa bo'qligini biladi, qo'rqma. Mana bu tepangdan ham qolishmaydi qizcha. E. Nima deyapsan? Bashara og'zingga beraman, to'taq bilan. To'g'ri gapir, tushundingmi? Sifat bilan. E, yiba, ko'timizdan. Og'zingga beraman, сука bilan dunyoni ko'rmay o'tkazsam, menga tashlama нахуй. Masha hozir bir minut, bir kishini qo'shay, o'zi sen bilan o'ynaymiz. Mo'mangiz sizga. Liboy napga qanjiq? Hey, temgan. O'zimizga non yo'q, kiryapti. Ketmon bashara. Yopay mo'mangiz sizga. Dedi turgan tug'lon, Qarri on bilan. Mana haromi. Xitoyda ichki yosiga o'xshaydi harom. Gingim ging qilib ketmon bashara. Pista ko'z bilan. Boshqa gaping yo'qmi sen? Ketmon bashara shu. Boshqa gaping Bor yo'qmi? jili. Yo'q, mo'mangiz sizga. Ko'chada qolgan, mashinada ela o'tiraverasan to'ta. Shunaqa endi uysiz qolib ketganman, nima qilay? Qo'shni qarang. Bila. Ayin ketmonga qarab tug'ib qo'ygan ekan. Bunday qilib, chap tug'ib qo'ygan ekan ketmonga qarab. Haligi samolyotga роддом ga olib boradi. Ko'tar endi. Ayni роддом ga olib borsa ikkita samolyot bor. Samolyotga bunday o'tkazadi, ikkita oyog'ini bunday qo'yib ketmonda tortganda seni o'g'lim. Aka bitta mana bular bilan bitta battle o'ynaylik. 2-2. Vaqtingiz bormi? Mashaxon yaxshimisiz? Yaxshimiz. Joni opajon basalon yaxshimisizlar? Ha, charchamayapsizlar? Bu joni Uka, opayingiz sen- bo'ladimi? Bu joni opayingizni tillig'iga qo'tog'imman bo'lmasa. Boynadan beri zaybat. Uyini ani gapirma, долбоёб. Meni yonimda indamay o'tir. Opam bo'ladi meni. Sizni qo'shib biz bilan Mana yetsa, opangga qo'shib. Alimardon aka, bizga sizni bizga urushtirmoqchi edi bu, qayirmoqchi edi bu. Biz bilmagandik-ku sizni qo'shishni o'zi akamni chaqiraman aytaradi Ha, deydi. bu Yo'q, ha, Omin, bu nima yo'q. desa xo'p deb Omingga yapsana gapirma. Yo'q, yo'q, men doim qizlar taraf. Ha, Bo'l. bu isham bu Battle gey ekan, bu o'ynaylik, Amerikada geylik qilar ekan, iflos. Voy o'lay. Ha, bashara aytib turibdi, Voy, siz haromi biling. ketmon. Ketdik, battleni bos hozir. Men o'ynamayman sen bilan. Harom, shunaqa ekan, bir ikkita. Bor momang nomiga kir bo'lmasa, qo'toq bormi? Aynan, Momang o'zini opam. sikaysan haromini. Ashtadi. Ayollangi ko'tiga sikaysan guchi kallani. Basharasiga qarab O'tirma, gap yeb o'tirma. Tiling boshqa sik buni. Ye, ayinchi ketmon bunday samolyotga yotqizgan роддом da ketmonda olib kelishgan. Basharasiga qara uni. Undan Undan nogironlarga o'xshaydi bu undan. Tushib ketgan. Nogironga o'xshaydi bu momangni sikay. Doktorni qo'lidan taq etib tushgansan. Tura qurog'ini yangi tajin. Yo'q, qo'lida qo'toq bor ekan. Yo'q, undan qo'lida qo'toq bor ekan. E, yo'qot. Va kulishini qara. Yo'q, undan. Yo'q, ko'z. Erkak Qo'lida qo'toq bor ekan. Qo'lida qora qo'toq bor ekan. Olaman. Salovatingni sikay sen гандон ni haqiqatan ham gey ekasan. Tfu нахуй harom yo'qol. E, o'ynangi ko'tiga sikay. Megon boshla. Og'zingga sikaman, onni joningni Ochatta megon atu haromi Dahanat bekeram ochatta megom гандон. Tushundingmi? Gapir, gapir. Ey haromi. Dahanat bekeram ochatta Asha. megom, megom гандон haromi. Asha, gapir, Gey gapir. нахуй. Din нахуй, tfu нахуй basha. O'ynamaysan. Basha haromi kecha. O'ynamaydi meni девочка. Basha kecha. Geysan Geysan. нахуй. Geysan нахуй. O'ynangi. Geysan ko'tsan нахуй. Joni ovozing yopdim. Omingga qisib Nima o'tiryapman. qo'y, nima harom. Bor, mana. Bek bizga tashlayapti, Bek mana haromi bizga tashlayapti to'ta. Bu нахуй gey bilan. Bu Amerikada geylik qilar ekan buni. Gey ekan bu ko't ekan. Bekanikini so'raman dedi, unamadik. Aka qarang, erkaklarda ham geyga chiqaraveryapti-da bu ko'tlar ikkita. Kimsiz siz? Qayda bor? Sikasizmi mani kimligimni? Nima qiziqyapsiz? Ko'rdingmi mana? Kallangizga Ko'rdingmi qo'tog'im. Bek? Bek de. Basharasi. Manaqa kular ekan Bek. Ikkalasi ham bir-biridan battar. Unisini qara. Unisi qora qo'toq ko'taryapti qo'liga. Hozir bir minut. Anaqa aka, Amerika bayrog'ini olib tashlang. Amerikada bizni faxrlarimiz yuradi-da. Sizga isnod bu bayroq. Iltimos aka, olib tashlang. O'zbek Qo'tog'imni Aka. chap tarafini tishlabsiz shu gapingizga. Qo'tog'ingizni enangiz zomiga berasiz aka. Ona bayroqlarni olib tashlang aka. Tushundingizmi aka? Ona Enangizni parkovka omini anaqasini mundoq lyukini ochib olib o'tirgan mashinangizga ham qo'tog'im siz aka, tushundingizmi? Men sizni tanib qoldim hozir kimligingizni. Bu gey, bu gey, bu gey, ko't bu, ko't. Haligi bolammi bu, Masha? Ha, o'sha bu gey, bu ko't haromi. Haligi men anaqa bir bolaman degan bolaman, dinsizmanmi, nimadirman degan bola Ha, shumi? xuddi ashi gamni. Onangni omini yebsan shu gapingga. Ya Ana, onangni rosa. ko'tiga sikaysan, uchangni bitta qilib, haromilar. Haromi. Ko'tingga sikamanmasan, Masha esingdan chiqmasin. Гандон dahanatiga kerem o'chatda magom гандон. Haromi bilan jalab. O'zgacha gapir, yog'iyapti. Ko't нахуй, onasi jalab. Man bu haromi qo'liga qora qo'toq ushlab olibdi, og'ziga tutib yotibdi долбоёб. Uni joyi- E ula isnod Yo'q, haromi. E ketmon, bashara ketmonga Qo'tog'im. Bunisi ketmonga mikrofon oldidan qosh qo'yib ketmaydi, qo'ygan. menga Bek. aqllilik qilyapti. Ketmonga qosh qo'yib qo'ygan. Bayrog'i oling. Bayrog'ingga sizga kecha billa Voy, efirda qilmagan ishing qolmadi billa. Ko't. voy. Bayroqni gapirasan, efirda qilmagan ishing qolmadi. Bayroq Menga aql so'kdi bu o'rgatdi. harom. Detskiy Bayroq so'kdi. Bayroqni so'kib qo'ydi. Bayrog'ingiz sizga dedi. Ushladik. Bayrog'ingga sikay, yana nima dey? Ayt mana. Voy, voy. Ha? Ye долбоёб. Yana qaytaring, yana qaytaring. Yo'q, bayroq temasini aytma menga. Yo, yana qaytaring. Ko't. Yana qaytaring. Senlar masha nima? Prem momangni sikay. Yana qaytaring. Onangni sikaymi qaytarib? Qayta, qayta xohlasang og'zingga beraman hozir. Senlar Og'ziga beraman harom. Ya, to'xtanglar, to'xtanglar. Nechinchi yilsiz aka? Ko'tingga sikaman deyapti, bittasi telefon qilib, qayerdasan deyapti. Hozir daftar deyapti. Bila telefon bo'lib qolyapti-da, kechirasizlar, ketishim kerak bo'lmasa sizlar bilan zo'r suhbatlar qilaydim, endi majburman, qo'yaveringlar. E to'taq surnaxo gebra Safar kelganimda- safar kelganimda ayamayman. Ishlat нахуй, mashinada qo'toq bormi? Motordigan mashinangni ham berib qo'yishga orqa g'ildirani ishlat нахуй. G'ir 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 qo'toq orqa g'ildirakka soldir нахуй haromi. Harom karam qochaqda magom гандон. Нахуй gey Qo'toq нахуй. so'rib katta bo'lgan menga qara. Harom. Qo'toq so'rib katta bo'lgan qizni qara, men Bu bu gey aka, gey aka. Jo'jat, Yana Samarqanddan deydi, Samarqandning nomiga so'k keltirma haromi. Sog' Yo, bo'l. aka, qarangda, Amerikada yurib so'kinmay chiroyli yursangiz bo'lmaydimi? Aka, Xudo berib turibdi. Majbur qilyapti. Amerikada yurgan odam qanday so'kinmaydi? Nimaga so'kinmaslik kerak Ye Amerikada? ketmon, ko't. Nimaga? Mashani so'kma, ko't. Ko'tsan sen. Tilimga javob Nimaga so'kinmaslik berma. kerak? Isqir. So'kyapti, so'kyapman. Nimaga so'kmay? Bekka ham non kerak paxta qo'yyapti, сука нахуй. Paxta qo'yganim yo'q, dalbar Endi ham non Amerikada kerak, yurishga- Amerikadagilarni bilding sen paxta qo'yyapsan, ебать. Shuncha Amerikada aka ukalaring bor. Qo'yapsan, ey, dalbar Amerikada yuribsiz, sizga Masha. nima толк deyapman, tushunyapsanmi? Nima толк bunaqa Ne so'kib bu deyapman. gey ekan u, Alimardon hozir aytdi. Man Bekxonni taniman, man Aymsori tog'ajonni Ye Bekxon haligi долбоёб yo'qot. Man aytib o'tirmayman, Sen paxta qo'ymasan bu cho'pga. Masha, seni ham og'zingga qo'tog'im, man bu olib kelgan odamingni ham sikay. Qo'shib, maylimi? Tren momangni E гандон onangni o'zini zoningni og'ziga Bekxon, beraman. ukajon, Qancha sog' bo'l. qo'raman ona Yaxshi joningni. bo'lasan. Dadangni Ijodlarga omad. Нахуй. Haromi. Haligi kim edi bu брат? Men nima qilolmayapman haligi. O'rtani usholmayapman. Haligi Qur'onni so'kkan bola shumidi? Boshqami? Ye qanjiq Amerikada hamma mashina xotini ekan. Amerikadagi bolalar mashina xotini ekan. Amerikani kelini. Ketmon kelini. Basharaga qara, ketmonga qosh qo'yib qo'ygan. Bek bundan meni umid qilma, bu ko't bu. Ya umid qilgan, yo'q, men hech kimdan umid qilmayman. Просто men bunga aytmoqchi bo'lganim Amerikada yuribdi. Va Ha, bunaqa shart qil. Shart qil. Shart qilaman. Voy o'g'animki uxlab qolibdi og'irg'am. Kim bilan gaplashdik? Voy. Ey, mana Eldor to'ttaymi, Eldor to'ttaymi, Eldor. Ha. Как раз xil tushamizda hozir.